Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Assalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbimiz Allah Ta'ala'ya bir adet hamdu sanalar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu salavatlarımız bulsun. Ben elhamdülillah Allah Ta'ala'nın fazlı olarak 16. taravih namazlarıda barçalarımız cem bulup durupmiz. Allah Ta'ala taravihi keçelerimizni Rabbimni özü dargohida kabul eylab. İnşallah bugungi keçelerde Ramazoniy kunduzlarda ibodatlarimizni Rabbim dargohida husnu kabul eylasin inşallah. Ramazon va taqvo shiori ostida biz bugun Ramazonda alhamdulillah Alloh taoloning fazli o'laroq ibodatlarimizni, namozlarimizni, tahoratlarimizni, ya'ni kundalik ibodatlarimizni mukammal qilib olishligimiz kerak. Demak, bugun alhamdulillah tahoratni o'rganganmiz. Xo'p, qachon o'rganganmiz buni? Tahoratni biz 10 yil oldin yoki 5 yil oldin yoki 15 yil oldin o'rganganmiz. İnsan har bir amalni doimiy qilaversa, u amalga o'rganadi va undagi ba'zi bir arkonlar esidan chiqib ketadi. Masalan, namoz o'qishlikni endi o'rgangan bir yigit namoz o'qisa taqriban 2 rakatni 5 daqiqada o'qiydi. Sekin-sekinlik bilan, xushu bilan, xato qilmaslik uchun lafzlari dona-dona va namoz o'qiganlik 15 yil bo'lgan bir yigit esa namozni 1,5 daqiqada o'qiydi masalan. Chunki u har doim qilavergani sari so'zlari yod bo'ladi yoki qaysidir amalni e'tiborsizlik bilan unutib qo'yishligi ham mumkin. Mana shuning uchun bugungi Ramazonda azizlarimiz bugungi kunda Alloh taolo fazl bergan internet tarmoqlarda qanday tahorat qilinadi? Buni bir yodlab oling. Bir o'tkazib oling. Tahoratda qaysi zikrlar qilinadi? Tahoratda farzlar bor, tahoratda sunnatlar bor, tahoratda mustahablar bor. Masalan, tahoratda yuzni yuvish, qo'lni yuvish, boshga mahs tortish, oyoqni yuvish farz. Xo'p, uni bir martadan yuvsa bo'ladi. Farz ado etilinadi. Lekin 2 martadan yuvish, 3 marotabadan yuvish, mahs tortganda boshni butun qismi bilan va qo'limizni orqasi bilan bo'ynimizga tortib, barmoq uchi bilan quloqlarimizni ichi va tashqarisi bilan yuvish Alloh taoloning fazilati. Xo'p, nega? Biz farzni ado etdik. Aynan mana shu ikir chikiriga ham e'tibor berishingiz kerakmi? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam nima dedilar? Agar kim tahorat vaqtida bo'ynini yuvib tursa, ya'ni bo'yniga mahs tortib tursa, qo'lini orqasi bilan mahs tortib tursa, Alloh taolo uni g'ullikdan, ya'ni qullikdan, birovga muti bo'lishlikdan Alloh taolo uni salomat qiladi. Aslida bo'yinni yuvish bu mustahab bu. Bu sunnat amal bu, farz emas bu. Masalan, boshimizni mahs tortsak, qo'limizni namlab, boshimizni bir to'rtdan bir qismiga tekizib olsak ham mahs ado bo'ladi. Farz farzligicha o'tadi, tahorat tahoratga o'tadi. Lekin biz mazhabimizda butun boshiga mahs tortib, qo'lini orqasi bilan bo'ynimizga tortib, quloq barmoqlar uchi bilan quloqlarimizni ham orqasi va ichiga mahs tortib silab qo'yishligimiz bu mustahab, Alloh taoloning fazilati va bunda ham Allohning bir hikmati bor. Shuning uchun biz nima demoqchimiz? Bugungi kunda tahoratni bilamiz, biz tahoratda xato qilyapsiz demayapmiz. Tahoratni bugungi kunda bir internet tarmoqlaridan ohista bugungi kunda ko'p imomlarimiz master klassga o'xshagan tahoratning butun fazilatlari, sunnatlarini aytib o'tishgan. Bugun farzandimizga o'rgataylik, o'zimiz bir takrorlab olaylik, ayollarimizga ham bir o'rgatib qo'yaylik, chunki Alloh taoloning farzi. Chunki tahorat namozning kaliti. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar, oyoq yuvishda qaysidir tovonni bir joyi yuvilmasa, u tahorat tahoratga o'tmaydi. Demak, tahoratni qabul bo'lmaslik shartlari va qabul bo'lishligi bilan birga uning fazilatlari qanday?
Şularını inşallah bir örgene tekrarlab olaylık. Tayin ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar, namazının kaliti taharat, cennetinin kaliti namaz. Demek cennetke kirishlik uchun avvalgi kalit bu taharat. Taharatni mukammal qilib olish kerak. İnşallah. Ve bugungi kunlarda namozlarimizni ham xuddi shunday. Namozimiz ham xuddi shunday. To'rtta sura bilardik, birodar. Peshin 10 rakat. Eng uzun namoz 10 rakat masalan. 10 rakatga hech bo'lmaganda 10 ta sura yodlab qo'ying. Yoki bir masalan, bugungi Alloh taolaning fazli ila 5 mahal namoz o'qiymiz. 5 mahal namozda necha rakat bo'lsa, shularga bir yangi, hammasiga yangi. Bomdoddan boshlab yangi suralar bilan xuftongacha yangi sura bilan tugatishlikni o'zimizga odat qilaylik. Ya'ni biz suralarni ko'proq yodlaylik. Va shu bilan birgalikda namozdagi arkonlar bor. Tasbihlar bor, qunut duolari bor, attahiyat bor, robbana duolari bor, salovatlar bor. Ularni bir o'tkazib olish kerak. Tilimizda yengil bo'lganligi uchun u bizga oddiy sanalib qaysidir joyiga xato qilib qolishligimiz mumkin. Chunki ko'p birodarlarimizni sinaganmiz, assalomu alayna bilan assalomu alaykani joyini almashtirib qo'yadi. Attahiyotda yoki salovatda. Nega uni xatoligini bilmaydi? Chunki ko'p odat bo'lib borganidan-da unga e'tiborsiz bo'lib qolgan. Shuning uchun biz namozlarimizni bir o'tkazib olaylik. Çünkü namaz sorunun avvali. Allah Ta'ala iman keltiriş, ondan keyin namaz o'qishlik ve bugungi kunda roza tutishlik kabi bizlarga birlamchi farzlarni hammaga Allah farz qilib qo'ydi. Shuning uchun bularga bir ehtiyot bo'laylik. Alhamdulillah namaz. Allah Ta'ala Qur'oni Karimda albatta namoz inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar dedi. Albatta namoz insonlarni fahsh, munkar, yomon ishlardan albatta qaytaradi. Namozning o'zi insonni tarbiya qiladi. Shuning uchun farzandlarimizni bugungi kunda biz ularga tarbiyani to'liq singdira olmaymiz. Ularga namozni o'rgatishligimiz mumkin. Chunki namoz bu o'zi tarbiya. Chunki Alloh taolo Qur'onda va'da berib aytayapti. Namoz insonni fahsh, munkar, yomon, qing'ir yo'ldan qaytaradi. Alloh taoloning o'zi namoz bilan bandani tarbiyalaydi. Shuning uchun tarbiya asnosida farzandlarimizga namozni o'rgataylik. Namozni o'rgatmasak bo'lmaydi. Bugun Alloh taoloning o'zi bizlarga farz qilgan va so'roq savolda avval so'raladigan narsa namozni so'rash, ularga o'rgatishligimiz va o'zimiz go'zal o'rganmoqligimiz kerak. Qabrda borganda, ko'p ma'ruzalarimizda aytgandik. Qabrga borganda, munkar nakir kelganda, ular insonni ulardan iltimos qilib so'raydigan bir narsasi bor. Da'ni fazyusolli. Meni qo'yinglar. Men 2 rakatgina namoz o'qib olay, dedi. Meni qo'yinglar. Men ishimni qilib olay. Meni qo'yinglar. Men ehson qilib olay. Meni qo'yinglar, bir roza tutib olay, demaydi. Meni qo'yinglar. Meni qo'yib yuboringlar. Men 2 rakatgina namoz o'qisam bo'ldi, dedi. Bugun necha rakat namoz o'qimoqchisiz? O'qiyvering birodar. Tahajjudni o'qing, xatmi Qur'on qiling, nafil o'qing, qazolaringizni o'qing, sunnat, mustahab, tasbih, shukrona namozlari o'qiyvering. 2 rakat emas, 2000 rakat o'qing. Alloh taoloning fazli bu. Sizga bugun namozdan sizni to'sadigan narsa yo'q. Lekin zamon keladi, vaqtlar keladi. Birodar, 2 rakat namoz o'qishlikni orzu qilamiz. Va shu bilan birgalikda Alloh taoloning o'zi fazl va marhamat bersin. Bir boy yigit qishloqda onasini ko'rishlikka borganda onasi uzundan namoz o'qib, uzundan uzoqda oqilar ekan. Alloh taolo ya Robbi, shu men tiriklik vaqtimda o'g'limni peshonasini sajdaga tekkanini men ko'ray. Ya'ni o'g'lim ham namozxon bo'lsin. O'g'lim ham namoz o'qisin. O'g'lim ham sajdaga boshi tegsin. Degan duoda baland-baland duo qilar ekan buni eshitib qolgan boyvachcha yigit ona qo'ying bu gaplaringizni namoz o'qiyman bir vaqt soati kelsa men lekin namoz o'qimasam ham hamma ishlarim joyida hammasi zo'r men uchun uylar bor shirkatlar bor tijoratlar bor
kuch quvvat joyida, mashinalar bor, hammasi yaxshi. Men namoz o'qib nima qildim? Bir ishlarim yurishmay, bir qari bo'lganda, o'sha paytlarda men namoz o'qiy beraman der ekan. Shunda ona aytar ekan, "Yo'q o'g'lim, sen namoz o'qishing kerak, namoz farz. Bu ishning yurishligi, ishning yurishmasligi yoki qaysidir ilinjda namoz o'qilinmaydi. Alloh taoloning roziligi uchun bizni bo'ynimizda farz va qarz bo'lganligi uchun namoz o'qilinadi." deb tushuntirsa ham, xo'p derkanda uncha gapning ta'miga va fahmiga bormasgan. Haqiqatda bugun ko'p yoshlarimiz, ko'p birodarlarimiz qarzdor bo'lib qolsalar yoki bir ishlari yurishmay versa, yoki bir baxtlari ochilmay versa, yoki uylangandan keyin farzandlari bo'lmay versa, birodar ular 5 mahal namozga o'tishadi. 5 mahalga o'tdim deydi. Subhanalloh. Alloh taoloning o'zi yaxshilik bersin. Bir jumaga ularni ko'rardik, 5 mahal namoz o'qishmasdi. Ular keyin 5 mahal namozni boshlaganliklarini xabarini eshitamiz, lekin boshlashdan maqsad tijoratning yurishligi, ishlarining zo'r bo'lib ketishligi, farzandi bo'lmayotganlarni farzandi tezroq bo'lishligi, baxti ochilmaganlarni tezroq baxti ochilishligi ma'nodagi masalada namozni boshlayotganliklarini ko'ramiz. Yoki qizlarimizni ham ro'mol o'rayotganligi, yoki namozga kirganligi, yoki boshqa masalalarni ko'ramiz. Lekin namoz aslida u uchun o'qilmaydi. Qaytanga shayton bor insonni vasvasa qiladi. Alloh taoloning fazli bor. Alloh taoloning o'zi dunyo, biz bugun talab tortishayotgan dunyo Alloh taoloning nazdida sariq chaqadan ham past qiymatda turadi. Aynan. Dunyo uchun namoz o'qishlikni boshlagan odamga muammolar kelaveradi. Nima deydi birodarlarimiz? Men avval namoz o'qimasdim. Gunoh ish qilib yurardim. O'shanda ishim yaxshi edi. Tijoratim zo'r edi. Namozga o'tdim. Gunohdan tiyildim. O'zimdagi yomon xislatlarni tashladim. Muammo ustiga muammo. Nega bunday? Aslida ibodatlar yoki Alloh taoloning amriga quloq solish bu tijorat maqsadida bo'lmaydi. Tijorat maqsadida bo'lsa Alloh taolo qaytanga sinovlar beradi. Bir yigit ham zamonasida shunday qilgan ekan. Tijorati yurishmay qolganda Alloh taolo tijoratimga bir yaxshilik bersin, rivoj bo'lsin, avvalgiday tijoratimda ravnaq bo'lsin deb namozni boshlagan ekan. 5 mahal namoz, tahajjud namozlari, ihsonlar, zikrlar gunohdan tiyilib holatda bardavom bo'laversa, Alloh taolo qaytanga uni ustiga sinovlar yuborgan ekan. Tijorat yurishmayotgan bo'lsa, tijorati batamom kasod bo'libdi. Ulovlari batamom yo'q bo'lib, Alloh taolo ustiga sinovlar berib, bir kun peshin namozidan keyin sekin peshin namozini o'qib, zikr aytib tursa, uyida bir bechora echkisi qolgan ekan. Ham biror-bir narsa yo'q, chorvalardan darak yo'q, otlardan darak yo'q, tijoratdan umuman darak yo'q, kasod bo'lib bo'lgan. Holat batamom pastga tushib ketgan bir echki bor. Peshin namozini o'qib zikr qilib tursa, "Ya Robbi, bu sinovlaringa ham chidaymiz. Seni taqdiring, taqdirga rozimiz" deb zikr qilib tursa, echki ham ma'rashni boshlabdi. Nimadan? Qornining ochligidan. Unga beradigan taom ham, o't ham hech narsa yo'q. Shunda u namozxon yigit aytgan ekan, "Ey echki, sen jim bo'l yoki men hozir yana namoz o'qiyman, sen yo'q bo'lib ketasan" der ekan. Endi namoz o'qiyversa ne'matlar ketaveryapti endi. "Men hozir sen uchun ham namoz o'qiyman, sen uchun ham, sen yo'q bo'lib ketasan" degan ekan. Haqiqatda nima uchun? Bundan maqsad nima? Namozni tijorat uchun, tijoratni yurishlik uchun yoki qarzlardan xalos bo'lishlik uchun namoz o'qilinmaydi. Namoz qarzingiz bo'ladimi? Tijoratingiz yurishgan yoki yurishmagan bo'ladimi? Sizni ustingizda sinov bo'ladimi yoki ustingizda yaxshilik bo'ladimi? Farqi yo'q uni. Namoz o'qish kerak. Namoz banda uchun farz. Faqat namoz o'qishlikdan oldin niyatni to'g'irlab oling. Namoz
dünyavi matohlar yoki qaysidir narsaga erishish uchun emas. Namoz bo'ynimizda Alloh farz qilgani uchun. Bandachilik, qullik qarzimiz ekanligi uchun biz namozni o'qiymiz. U yog'i Alloh fazilat berib, namoz o'qiganligimiz uchun savoblar, ajrlar, yaxshiliklar bersa-ku, Alloh taoloning fazli. Bermasa ham hech narsa qila olmaymiz, biz o'qishimiz kerak namozni. Shuning uchun bugungi kunlarda farzand tarbiyasida yoki o'zimizni e'tiqodni to'g'rilab olishlikda namozlarimiz qanaqangidir holatda bo'lsin, bo'lmasin, biz namozlarimizni o'qishligimiz kerak. Chunki Alloh taolo insonlarni va jinlar toifasini faqat o'zimga ibodat qilishlik uchun yaratdim dedi. Demak, biz yaratilishimizdan maqsad ibodat. Demak, namozlarimizni o'qish, ibodatlarimizni qilish, Allohni ulug'lash, Alloh taoloning chegarasini buzmaslik. Mana shu yo'sinda amallarimizda bardavom bo'lsak, Alloh taoloning o'zi har birlarimizga fazl va marhamat beradi. Yaxshilik va in'om beradi va inshaalloh bugungi kunda nafaqat namozimizni, namoz arkonlarini ham go'zal o'rganishlikni Alloh taolodan so'raylik bugun. Chunki bugun alhamdulillah ko'pchiligimiz namozxonmiz. Lekin namoz o'qishlikdagi maqsadni to'g'rilab oling. Namoz o'qishlikdagi farzandingizga tavsiyani chiroyli bering. Va inshaalloh Alloh taolodan fazl so'rangki, insonning iloji yo'q namoz o'qimasdan. Masjidga kelmasdan iloji yo'q. Masjidsiz ishi bitmaydi. Siz o'zingiz bugun ixtiyoringiz bilan kelmang masjidga. Kelmang. Siz masjidga kelmasangiz nima bo'ladi endi? Islom dini tugaydimi? Yo'q, birodar. Sizdan oldingilar va bizdan keyingilar namoz o'qimayman deb nimalar qilishdi? Sahobalarni namoz o'qimasligi uchun nima aziyatlar berdi? Qo'ying sahobalarni. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Ka'bani oldida namoz o'qiyotgandilar. Abu Jahllar nima qildi? Kelib tuyaning ichaq chavog'ini bo'yinlarini ustiga qo'ydi. Uning og'irligidan Rasululloh sajdadan boshlarini ko'tara olmadilar. Namoz o'qimaslik uchun qancha aziyatlar berildi? Xo'p, undan keyin namoz to'xtadimi? Yo'q, to'xtagan yo'q. Bizni bugun masjidga kelmasligimiz masjidni yopilishligiga sabab bo'lmaydi. Bugun bizni namoz o'qimasligimiz namozni endi bo'ynimizdan soqit qilmaydi. Islom dini hozirgacha davom etgan, bizgacha yetib kelgan, inshaalloh bu din qiyomatgacha davom etadi. Bu Qur'on biz o'qimasak ham Alloh taolo nima dedi? Inna nahnu nazzalna zikr va innahu lahafizun. Biz Qur'onni, zikrni nozil qildik. Biz qiyomatgacha uni o'zimiz asraymiz dedi. Biz Qur'onni yodlamasligimiz, unga behurmat qilmasligimiz yoki masalan kelib tarovihda tinglamasligimiz Qur'onni obro'yini tushiradimi? Yo'q, birodar. Biz siz ham din aziz edi, Alloh taolo fazl ko'rsatgan edi. Biz bilan ham shunday, bizdan keyin ham xuddi shunday bo'lib qolaveradi. Shuning uchun biz mana shu imkoniyatdan biz foydalanishligimiz kerak. Bu imkoniyatdan foydalanmasak biz quruq qolamiz. Dinimizga, Qur'onimizga, shariatimizga hech narsa bo'lmaydi. Qaytanga biz bu imkoniyatni behuda sarflaganimiz uchun biz azobda yoki biz qiyinchilikda qolib ketishligimiz mumkin. Mana shuning uchun farzandlarimizga shuni tushuntiraylik. Biz dinning arqoniga mahkam yopishib najotga chiqishligimiz boshqa najot yo'li yo'q ekanligini biz usiz o'zimiz tushunib olib va farzandlarimizga inshaalloh tushuntirishligimiz kerak. Bir yigit aytadi. O'rtog'im oq kiyim kiyishni yaxshi ko'radi. Masjidga keling desam, masjidda ma'ruza, juma namozida ma'ruzada o'tirib tinglaniladi. Namozda yiqilib turiladi. Meni shimimni, kiyimimni dazmoli buziladi derdi. Bir kun ko'rdim. Hammadan oldingi qatorda oq kiyimlari bilan masjidga kelgan. Men hayron qoldim. Chunki men unga har safar aytardim, birodar, yur masjidga derdim. Keyinroq derdi.
Oq kiyim kiyishni yaxshi ko'rardi. Kiyimimni dazmoli buziladi derdi. Bugun oq kiyim kiygan. Hammadan ham oldinroq kelgan. Oldingi qatorda turibdi. Men hayron qoldim. Lekin kech bo'lgan edi. U tobutda edi. Oq kiyim kiygan edi. Hammadan oldingi qatorda edi. Endi kech bo'lgan edi. Uni janozasini o'sha kuni o'qidik dedi. Bugun masjidga kelishligimiz, masjid bilan hamnafas bo'lishligimiz, jamoatga qatnashishligimiz, Alloh taoloni buzuv sizga fazil ko'rsatishligi. Bu bizni yutug'imiz bu, bizni foydamizga. Bundan najot topadigan odam faqat biz. Boshqa kishi emas. Shuning uchun ibodatga mahkam bo'lmog'imiz, dinga yopishmog'imiz, ibodatlarni bugungi kunda kundalik amallarimizni 40 farzni mukammal o'rganmog'imiz, tahoratni, namozni, namozdagi arkonlarni, ro'zadagi arkonlarni, zakotdagi arkonlarni o'rganishligimiz va qo'ldan kelgancha inshaalloh, inshaalloh biz qilayotgan amallar mumkin kichik. Biz keldik mana masjidda turibmiz, bir joyni supurib ketdik. Dunyoda qancha masjidlar bor? Bir joyni ta'mirladik. Qancha masjidlar bor? Bizni bir ta'mirimiz bilan masjid gullab yashnamaydi, dinimiz ko'kka chiqmaydi masalan. Lekin birodar, aytganimizdek, bizni qaysi tomonda, biz qaysi tarafdan ekanligimizni bildiradi. Biz din tarafdamizmi? Biz islom shariati tarafdamizmi? Biz masjid xodimlari tarafdami? Biz dinning xizmatkorlarimizning tarafdami yoki ularga loqayt befarq insonlarning qatoridamizmi? Shuni ko'rsatadi. Tamom, boshqa masala yo'q. Biz qilgan ishlar bilan dunyo gullamaydi. Biz qilgan ishlar o'zi arzimas. Lekin inshaalloh bizni qaysi tomondan ekanligimizni inshaalloh aniqlab beradi. Alloh taoloni o'zi barchalarimizni islom millati tarafdorlaridan, masjid xodimlaridan, dinning xizmatkorlari, masjidning xizmatkorlaridan bo'lishligimizni Robbimni o'zi hammalarimizga nasib aylab, bizdan duo talab birodarlarimizni Alloh taolo duolarini ijobat, fazilatlarini baland, Alloh taoloni o'zi har birlariga fazl va marhamat bersin. Bugun inshaalloh masjidimizda ham hashar, ham ustakalarimiz biz aytgan jamoatga e'lon qilgan ishlarni boshladilar bugun alhamdulillah. Alloh taoloni o'zi fazl aylasin. Tomdan boshladik. Ertadan birma-bir hujralarni ta'mirini boshlaymiz va 3-chi guruh ustakalarimiz sardobani ta'mirlashdan boshlashadi. Alloh taoloni o'zi har birlarimizga kuch-quvvat bersin. Kelib yordam beraylik. Kim ihsoni bo'lsa, ihsonini qilib bersin inshaalloh. Nima kerak bo'lsa, supurishmi, bir ihson qilishmi, bir kelib duo qilishmi yoki bir ustalarga hormang, charchamanglar deb ketishmi, qaysi tarafdan ekanligimizni aniqlab ketaylik inshaalloh. Aynan Ramazonda ehsonlarimiz bo'lsa beraylik, bir narsaga muhtoj bo'lgan bo'lsa keltirib beraylik. Alloh taoloni o'zi ishlarimizni o'nglasin. Alloh fazl va marhamat bersin. Alloh hammamizni, o'zimizni, oila a'zolarimizni, qiyomatgacha keladigan zurriyodlarimizni salohiyatli insonlardan bo'lishliklarini Robbim nasib qilsin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.